بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. İmam Tirmizi rahmetullah'ın sünenlerinden dersimiz devam ediyordu. Bugün 11. iyun 2023. yıl. Ötken derste Taam kitabından 7. babke tuhtagen ekemiz. Babu maca'a fil akli fi aniyetil kuffar. Kafirler idiş tavuklarda yiyiş hakkıda. Caiz mi yok mu? 1797. hadis. Abu Sa'labe radiyallahu anhu etediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den mecusiler kazanları hakkıda soraldı. Şunda ettiler ki, Anquha ghaslan vatbuhu fiha. Onu yuup tazeleyler de onu da okat pişirurilir dediler. Ve neha an kulli seb'in zinabin. Ve barca utkırtçilik yırtkışlardan kaytardılar. Derimize etedi bu hadis, meşhur hadis Abu Sa'labe'den. Bir kançı yıllardan kilgen Abu Sa'labe'nin isimleri Jurthum. Jurhum ham deyiladi. Naşib deydi bazılar. Ve bu hadis Abu Qilabe'den ham kilgen. Hop, maksat Majusilerde aslida ahli kitob hukmiga qo'shilgan. Ammo ovqatda emas. Ovqatda ularni suyganlarini yib olmaydi. Kimdir aytishligi mumkin. Majusilerde ovqatini yib olmagani mayli. Lekin qozonini nimaga endi yuvishni buyuryaptilar. Unda ovqat pishirishdan avval tozalab yuvinglar deyaptilar. Sabab ular ko'pincha harom narsalar pishirgan ovqatlarida, qozonlarida. Bunga o'xshagan boblarni avvalda darslarda ham o'tdik-ku. Hatto ahli kitoblarni idish tavoqlari haqida so'rashganda ham yuvinglar, keyin ishlatinglar, boshqa topsanglar boshqani ishlatinglar, boshqa topolmasanglar yuvib ishlatinglar deganlar. Ko'pchilik bunda haligi ahli kitoblardan Rasululloh ovqat olganlar, masalan yahudiy ayoldan qo'ydi pishirganda olganlar. O'shunaqa rivoyatlar bilan buni qanday jamlaymiz deydi-da. Jamlashni avvalgi darslarda ham aytganmiz. Ahli kitoblarni yashash tarziga qarash kerak. Agar cho'chqa yeb, aroq ichib yashayotgan bo'lsa, ahli kitobmi u, majusiymi, mushrikmi, umuman idish tavog'ini ishlatmaysiz. Illo boshqa topolmasangiz ham yuvib ishlatasiz keyin. Agar bunaqa harom harish yemasa, ichmasa, unaqa paytda ishlatish joiz. Ahli kitoblarni idish tavog'ini ham, kofirlar idish tavog'larini ham. Bunga mana shu hadis shunaqanga idishlarida harom yeydigan odamlar haqida kelganligiga dalil. Mana Abu Davud rivoyatda kelgan. U Abu Davud bazorda Jabir radhiyallohu anhu. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni zamonlarida g'azot qilardik va mushriklar idish tavoqlaridan olardik, foydalanardik. Buni bizga ayb qilmasdilar degan. Bazor rivoyatida bo'lsa, yuvib uni keyin unda yirdik deganlar. Bu nimaga dalil? U o'shanaqangi harom xarish yemaydigan mushriklar bo'lganda. Xo'p, ammo hadisning oxirgi qismida har qanday o'tkirtishlik, yetqichlar deyishdan qaytardilar deganda, buni ham o'tdik. Ular chunki qonxo'r, go'shtxo'r hayvonlar. Shuning uchun go'shtni yeyishdan qaytarganlar. 1798 hadis. Abu Sa'labatul Xushani radhiyallohu anhu dan yana. Kushaytlar, ya Rasululloh, biz ahli kitoblar yeridamiz. Ularni qozonlarda pishiramiz. Ichimliklarda ichimlik ichamiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday aytdilar: "Illam tajidu ghayraha farhaduha bilma." Agar undan boshqani topolmasanglar, uni suv bilan yaxshilab yuvinglar dedilar. So'ngra aytdilarki, u kishi: "Ya Rasululloh, biz ov yeridamiz. Qanday qilaylik?" Rasululloh aytdilar: "Idza arsalta kalbakal mukallab va zakarta ismallohi faqatala fakul va in kana ghayra mukallabin fazukkiya fakul va idza ramayta bisahmika va zakarta ismallohi faqatala fakul." Agar itingni jo'natsang, o'rgatilgan itingni Allohning ismini zikr qilsang, o'ldirsa yuvur. Agar o'rgatilmagan it bo'lsa, suyib qolsang yuvur. Agar o'qingni otsang, Allohning ismini zikr qilsang, o'ldirsa yuvur. Bu hadis hasan sahih hadis. Mana bu hadisda ahli kitob deb kelyapti endi, yuqorida majus degan bo'lsa. Mana shu nazar tutdik-da, ahli kitoblardan Rasululloh o'zlari ovqat olganlar-ku, nimaga bu yerda hozir boshqasini topolmasanggina yuvib ye deyaptilar qozonida. Bundan chiqadiki, uni ovqatini o'zini umuman yemasligingiz kerak degani. Rasululloh o'zlari yeganlar, holbuki qanday jamlaymiz buni deganda, jamlash yuqoridagidek. Ahli kitobga qarashingiz kerak. Harom harish pishiradimi yo'qmi? Pishirsa, mana bu hadisda aytilgandek, yemaysiz uni idish tavog'ida. Ovqatini bu tariqa olmaysiz, idish tavog'ida ham yemaysiz hattoki. Halol ovqatda ham ya'ni.
Başka idish tovoq topolmasangiz gina idish tovog'ini yuvib keyin o'z ishlatishingiz joiz bo'ladi. Agar toza ahli kitoblar bo'lsa, unda yuvasiz, ovqatini ham yeysiz bo'ladi, idish tovoqda ham yeysiz bo'ladi. Endi ovga tegishlik qismi hadisni mana biz ov yuridamiz, qanday ov qilaylik deganda uni ov kitobida o'tdik. O'rgatilgan it bilan ov qilish qachon halol bo'ladi, qachon harom bo'ladi. Allohning ismini zikr qilish kerak. O'rgatilgan it hayvon it bo'lish kerak hayvon va o'rgatilmagan bo'lsa ushlaganingizni so'yib qolishga ulgurishingiz kerak o'lishidan avval jonivorni va Allohning ismini zikr qilib otgan bo'lish boshqa itlar aralashmagan bo'lishi o'zi yeb qo'ymagan bo'lishi va hokazo shartlarni hammasini o'tdik 8-chi bob babu maja fil fa'rati tamutu fis samn sichqon yog'di ichida o'lib qolsa bilamizki sichqon najas harom qiladimi endi yog'di bu 1799-chi hadis maymun onamizdan bir sichqon yoqqa tushib ketdi o'ldi u haqida nabiy sallallohu alayhi vasallamdan so'ralganda alquha va ma havlaha va kuluhu uni va uni atrofini olib tashlanglarda uni yuvringlar degan ekanlar uni va atrofini olib tashlanglar deganda bilinyaptiki bu yerda bu qattiq yog' qotgan yog' unaqangi suyuq yog' emas bu hayvonlarni yog'i bo'lgan qotib qoladiku odatda ya'ni yoki sar yog'lar mana qotib qoladi ana shundada unday tushgan joyida atrofi bilan ozgina joyini olib tashlaysizda qolganini yuvasiz ya'ni isrof qilib hammasini otib yuborish shart emas endi qarang islom qanday bir pokizalik dini odamzodni sihatini rioyasi qilingan bu xitoylarni yana shunga o'xshagan mana shu ko'zi qisiq millatlarni qarang endi kalamushlarni olib kelib shashlik qilib cho'qqa tiqib yeb yotishibdi yani. Kalamush haqiqiy yeyapti ular shariatda uni atrofini qo'shib otib yubor degan najas u hamma kasallik o'shani ichida ana shundan mana shu vabolar tarqab yotibdi keyin o'sha yerdan har xil ho'p endi suyuq bo'lsachi unda iloji yo'q to'kib yuboriladi deyilgan chunki suyuq bo'lganda atrofini olib tashlab bo'lmaydi hamma yog'iga tarqab ketgan bo'ladi uni ichidagi viruslar kasalliklar hamma joyga najosat tarqagan bo'ladi suyuq narsada suvga tushsa yog' suyuq yoqqa tushsa ovqatga tushsa suyuq iloji yo'q hamma joyini hammasini to'kib yuboriladi uni endi termiziy aytadi shu bobda abu hurayradan hadis kelgan yuqoridagi hadis hasan sahih hadis endi yana bir rivoyat bor ekan termiziy aytadi men muhammad ismoil aytayotganini eshitdim deydi buxoriy ya'ni abu hurayradan boshqa bir rivoyatni keltirgan ekan shu hadisni nabiy sallallohu alayhi vasallamdan deb rasulullohdan so'ralinganda aytgan ekanlar ida kana jamidan falquha va ma havlaha agar qotgan bo'lsa ya'ni yog' uni va uning atrofini olib tashlanglar deganlar va inkani mayan agar suyuq bo'lsachi fala taqrabuhu unga yaqinlashmanglar deganlar buxoriy aytgan ekan bu rivoyat lekin xato unda rivoyat qilgan mana shu roviy ma'mar xato qilgan to'g'risi yuqoridagi rivoyat ya'ni birinchi o'qidikku 1799 hadis o'sha zuhriyni hadisi u ibn abbosdan u maymunadan qilgan rivoyati o'sha to'g'riroq deyapti endi bu sanadi jihatdan aytyapti buxoriy bu termiziyga aslida ma'nosi to'g'ri lekin hadisni ya'ni agar quyuq bo'lsa haqiqatdan atrofini olib tashlab imkoni bo'ladida ammo suyuq bo'lgandan keyin iloji yo'q unga yaqinlashilmaydi ho'p shu joyda yana ulamolar ixtilof qiladi yaqinlashma degani nima degani ba'zilar aytadiki bundan murod yema degani shunga binoan boshqa narsaga ishlatsa bo'laveradi buni deydi masalan moyni biror narsalarni moylash avvalgi zamonda kemalarni moylashgan boshqa narsalarni o'shanaqa narsalarni ishlatsa bo'laveradi deydi ba'zilar aytadiki yo'q yema demayaptiku hadisda yaqinlashma deyapti yaqinlashma degani umuman foydalanma degani tashlab yubor uni degani chiqadi deydi endi ehtiyot shu bu hamma kasallikni hamma baloni uyasi bo'lib qolgan bo'ladi endi agar ichiga suyuq holatida kalamush sichqon tushib ketgan bo'lsa yaqinlashma degandan zohiridan umuman hech narsaga ishlatilmaslik kerak ba'zilar masalan chiroqlarga yoqsak bo'ladimi deydida baribir o'sha tarqaydida atrofga ya'ni shuning uchun yaqinlashma degani zohiridan hech narsaga ishlatilmaslik kerak 9-chi bob babu maja'a fi nahyi anil akli va shurbi bi shimal chap qo'l bilan yeb ichish qaytarilganligi haqida 1800-chi hadis abdulloh ibn umar roziyallohu anhudan nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilar la ya'kul ahadukum bi shimalihi va la yashrab bi shimalihi fa inna shayton ya'kulu bi shimalihi va yashrabu bi shimalihi birortalaring chap qo'li bilan yemasin chap qo'li bilan ichmasin chunki shayton chap qo'li bilan yeydi chapi bilan ichadi chapi bilan yeydi chapi bilan ichadi shu bobda jobir umar
İbni Ebu Seleme, Seleme bin Ekva, Anas bin Malik ve Hafsalardan hadisi gelen bu hadis ise Hasan sahih hadis dedi. Demek şeytanga o'xshashlik bu chap qo'l bilan ovqat yeyish, chap qo'l bilan ichimlik ichish. Kim bilar chunki shaytonning o'zi qo'li bormi desa bor ekanki aytilyapti. Unga chapi deb nima? U ham maxluq. Ikkinchidan ovqat yeydi, ichimlik ichamiz desa albatta. Nimadan oziq oladi u? Masalan, farishtalar zikridan oziq oladi. U shuncha ming yildan beri tirik yuribdi shaytonlar. Nimadan oziq oladi? Yeydi ichadi tabiiy. Qo'shiladi, ko'payadi, zurriyoti bor deyilgan shuning uchun Qur'onda uni. Shuning uchun shaytonga o'xshamang. O'ng qo'l bilan yeng, o'ng qo'l bilan iching. Endi o'ng qo'lni ishlata olmaydigan bo'lsa inson uzr bor. Navoiy rahimahulloh aytganlar, bu hozir uzri yo'qlarga aytilyapti. O'ng qo'ling bilan yeng, o'ng qo'ling bilan ich. Ammo uzri borlar bundan mustasno deyilgan. Masalan, kasal o'ng qo'li ishlamayapti, jarohat bor o'ng qo'lida, og'riydi bir joyi. Ana shunda chiqsa yo'q, chap qo'lni ishlatilaveradi degan. Ammo agar o'ng qo'lni ishlatishga qodir bo'lsa-da, lekin odam baribir o'ng qo'lni ishlatishlikka ko'p xaraj bo'lsa ozroq. O'shanda ham baribir o'ng qo'lni ishlatish kerak bo'ladi. Chap qo'lga ruxsat berilmaydi. Dalil bunga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir odamga o'ng qo'li bilan ye deganlarki, u yonmayman degan. Yonmayman deganda u yolgan aslida. Lekin qiynalgan o'ng qo'l bilan yeyishga. Ana shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam unda lastatota endi qodiram bo'lmaysan deganlar. Keyin qaytib shu odam o'ng qo'lini og'ziga olib borolmaydigan bo'lib qoldi deyilgan. Demak bu qarg'ishdek narsa bu. Shunda ulamolar aytganki, chap qo'l bilan ovqat yeyish harom degan. Aks holda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunaqa qilib uni qodiram bo'lmaysan deb qarg'ib yubormasdilar, bir oddiy bir odobsizlik bo'lganda agar. Unisiga odam yonmayman deb o'tiribdi. Yonmayman deyotgani dalilki chapaqay bo'lgan. Qulay bo'lmagan unga. Chapaqaylar shunaqa-ku, "Ey, qila olmayman men" deb boradi. Qila oladi aslida, faqat noqulay bo'ladi ularga. Ana shuni aytmoqchimiz. Shunchaki noqulayligi sizga chap qo'lingizda ovqat yeb, chap qo'lingizda ichishingizga huquq bermaydi. Mana odam ham shunaqa noqulay degan ma'noda men qodir emasman degan. Ammo Rasululloh sollallohu alayhi vasallam meni qodir bo'lmaysan deb shunday qarg'agandek bo'ldilar. Oxir keyin qo'lini og'ziga olib bormaydigan bo'lib qoldi o'ng qo'lini. Umuman qodir bo'lmaydigan bo'lib qoldi ya'ni. Ana shu dalilki biz aytdik, uzr bo'lsa yuvurish kerak chap qo'lda dedik. U uzrdan maqsad umuman kasal bir o'ng qo'li ishlamaydi masalan yoki o'ng qo'lida yara bor, singan chiqqan va hokazo shunga o'xshagan paytlarda u ijozat berilishi ya'ni. Bir rivoyatda kelgan u o'sha odam yara bor degan bo'lgan. Rasululloh ham yara bo'lsa ham degan ekanlar. Endi u yara ishlatishga umuman to'sqinlik qilmaydigan yara bo'lganda demak. Bo'lsam Rasululloh yara bo'lsa ham o'ng qo'li bilan ye demasdilar. Shu o'ng qo'lni ishlatishga imkon beradigan darajada yara bo'lgan ya'ni. Imkon bermaydigan darajada emas. Endi yana bir rivoyatda kelgan Imom Ahmadda kim chap qo'li bilan yesa shayton u bilan qo'shilib yeydi deyilgan. Demak shaytonni semirtiradi bunaqa odam. Keyin o'ng qo'l bilamizki karomatlik ishlarga, chap qo'l esa najosatlarga. Chap qo'l bilan ovqat yeb, chap qo'l bilan ichish Allohning ne'matini najosat a'zosi bilan qilishga o'xshab qoladi. Unga nisbatan noshukrlik, behurmatlik bo'ladi. Misol qarang. Akramakumulloh qo'polroq bo'lsa ham tushunish uchun aytaman. Bir odam ovqatni hojatxonani hokandozi bilan, supurgisi bilan olayotgan bo'lsa, ovqatni. Har qanday ozroq bir iymoni, aql farosati bor odam shunda shu odamni yomon ko'radimi? Ovqatni ham shunaqa narsa bilan ushlaydimi deydi. Yoki qozonni mustaqbillatda bilan ushlasa bir odam. Yomon ko'radi-ku shuni, to'g'rimi? Nima qilyapsan deydi. Ana shunga o'xshaydi chap qo'l bilan ovqat yeyish. Chap qo'lingiz istinjoga, shunga o'xshagan narsalarga ishlatilgandan keyin uni o'ng qo'lda yeyiladigan ovqat, ichimliklarga ishlatmaslik kerak. Yuvib tozalagan taqdirda ham baribir bu o'sha hammom narsasiga o'xshab qoladi chap qo'l. Oshxonada ishlatilmaydi-ku. Ana shunga o'xshab hammom narsasi oshxonada ishlatilmagandek hammomning qo'li oshxonaga ishlatilmaydi. Ya'ni chap qo'l o'ng qo'lda o'rnida ishlatilmaydi. 1800-chi hadis debdi yana. Qiziq. Yuqorida 1800-chi hadisni o'tgan degan aslida yana 1800-chi hadis deydi. Mayli, zarar yo'q. Bu o'sha kitob chop qiluvchilardan demak xatolikda. Solim otasidan, ya'ni Ibn Umardan rivoyat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "In ida
Akala ahadukum felyakul bi yaminihi ve liyashrab bi yaminihi fe inne şeytan yakulu bi şimalihi ve yashrabu bi şimalihi. Agar birlerin yisa, o'ng qo'li bilan yesin va o'ng qo'li bilan ichsin. Chunki shayton chap qo'li bilan yeydi, chap qo'li bilan ichadi. Bu yuqoridagi o'xshagan ma'noda. 10-bob. Bab maja fi la'qil asabi'i ba'da al-akl. Ovqatdan keyin barmoqlarni yalash haqida. Kimdir aytishi mumkin, endi sizlar shu o'tirar ekansizlarda ovqat yeyish yalash deb degan gaplarni gapiratdi, biz aytdik, mana dinimiz ana shunaqa. Hamma narsani o'rgatadi. Bijidan tortib tobutgacha bo'lgan hamma narsani, undan keyingisini ham. O'shani asnosida taxtni ham, siyosatini, hamma narsani o'rgatgan. 1801 hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Ida akala ahadukum falyal'aq asabi'ahu, fa innahu la yadri fi ayyatihinna al-baraka." Birlaring yesa barmoqlarini yalasin, chunki u qaysida baraka borligini bilmaydi. Shu bobda Jobir, Ka'b ibn Malik, Anaslardan hadis kelgan, bu hadis Hasan g'arib hadis deydi. Ya'ni ovqat barmoq bilan yeganda da demak bu. Hozirgi zamonda masalan qoshiq bilan ovqat yesangiz nimasini yalaysiz uni? Hech qanaqa yalashga hojat yo'q. Barmoq bilan ovqat yeganda ana shunda uni yalasin deyiladi ovqatdan keyin. Ya'ni birdan borib yuvib tashlamasin yoki birdan borib artib tashlamasin. Ovqat yuqi bo'lgan holatida avval yalab olsin qo'lini deyilyapti. Nimaga desa, baraka qaysi barmog'ingda borligini bilmaysan, qayerdaligini bilmaysan. Ya'ni masalan, ehtimol o'tirib yegan hamma ovqatingiz bir tovoq. Shunday kirib, shunday chiqib ketishi mumkin. Birontasi qolmaydi jasadingizda. Illo ana shu oxiri barmog'ingizni yalagan joyingiz vitamin bo'lib jasadingizga yuqishi mumkin. Baraka deganda shu nazarda tutilyapti. Bilmaysiz-ku, to'g'rimi? Qaysi biri aynan yuqadi sizga, qoladi, qolgan chiqib ketadi. Bilmaysiz. Ana shuning uchun uni yalab keyin yuvish yoki artish kerak. Bu bitta hikmati. Ikkinchi hikmati bu Allohning ne'matiga nisbatan nonko'rligan bo'lmaydi shunda. Ya'ni borib yuvib tashab, artib tashab, jirkanib, isrof qilib, o'zidan qolgan narsaki, o'zini barmog'ingiz nimasidan uni jirkanasiz, ya'ni. Bu takabburda borib uni yalashga, jirkanib, yuvib tashash yoki artib tashash. Nima yoki qo'lingiz toza emasmidi? Unda qo'lingiz yuvib o'qating. Shuning uchun bu kibrga o'xshaydi. Endi o'zi barmoq bilan ovqat yeyish kayfiyatida bu Tabaroniyda rivoyat kelgan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 3 ta barmoqlari bilan ovqat yerdilar deyilgan. Bosh barmoq, ko'rsatkich barmoq va o'rta barmoq bilan. 3 ta barmoq bilan ya'ni. Mana bu dalilki sunnat shunaqaligi. Keyin yana davomda kelgan, o'shani keyin yalaganda ham xuddi shunday. O'rta barmoqni, keyin undan keyingisini ko'rsatkich barmoqni ya'ni. Keyin undan keyingi o'sha bosh barmoqni yalardilar deyilgan. Birinchi o'rta barmoqdan, keyin ko'rsatkich barmoqdan, keyin bosh barmoqni yaladilar. O'rta barmoq birinchi yaraganliklari eng uzuni o'sha eng ko'p ovqatga tegadigan o'sha ya'ni. Xullas aytmoqchi edim, mana bu Rasulullohda ovqat yeyishlari, keyin qo'llarini, uchta barmoqlarini yalashlari kayfiyati sunnatga kelganligi dalilki, bu bugungi arablarda ovqat yeyish uslubi besunnatligidan. Bizning o'zbeklarda shu sunnat saqlanib qolgan alhamdulillah, ovqat yeganda mana shu 3 ta barmoq bilan yeb, faqat bizgalar nariga 3 ta barmoq bilan yetdi, sunnat hozir bu 3 ta barmoq bilan. 3 ta barmoq bilan yeb, keyin yalab olish. Bu arablarni qarasangiz, 5 ta barmoqni shunday tovuqqa soladi. Qismlab, keyin g'ijimlab, ana kaftlari bilan guruchlarda ezib, dumaloq qilib qor parchasi degan, qo'lini silkab, yog'ini oqizib, keyin shuna qilib yeydi. Bu odobsizlik, bu bizga hujjat emas arablar. Tarbiyasizlikdan shunaqa holat kelib qolgan bechoralar. Asl sunnat mana bunaqa narsa hadisda kelgan mana. Maqsad ovqatdan keyin barmoq yalashdan jirkanmaslik kerak. Bu takabbur. Jirkanish ya'ni. Endi qoshiq bilan yeyishlik bo'lsa, unda muammo yo'q, yuring. Lekin qo'l bilan yedingizmi? Jirkanmang. 11-bob. Babu maja'a fil luqmati tasqut. Luqma tushib ketganda nima qilish kerak? Ya'ni otib yuborish kerakmi? Sekin urab-urab dumalatib yo'q, olib yeyish kerak. Isrof qilmasdan tozalab yeyish kerak. 1802 hadis. Jobir radhiyallohu anhu'dan Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Idza akala ahadukum ta'aman fasaqatat luqmatun falyumit ma rabahu minha thumma liyat'amha wa la yad'aha lishayton." Agar birlaring taom yisa, undan bir luqma tushib ketsa, uni o'zini shakka solgan narsani ketqizsin-da, so'ngra uni taomlansin.
bunu şeytanga taşlab qoymasın. Shu bobda Anas radhiyallohu anhu hadis kelgan. Ya'ni demak, bir ovqat yeyotganda bir narsa luqma tushib ketsa, unda o'zingiz shakka solgan narsani olib tashlang. Ya'ni haligi jirkangan joyingizda qil yopishtirma masalan, biroq yopishtirma nima bo'lsa ham yerga tushgan joyini olib tashlang. Keyin qolganini taomlaning deyilyapti. Uni shaytonga tashlab qo'ymang. Endi savol, nimaga tashlab qo'ysak shaytonga bo'ladi desa, chunki kibr qilgan bo'lasiz. Kibr shaytondan. Siz yeyishga jirkanib kibr qilib tashlab qo'ygan joyingiz shayton yeydi keyin uni. Shuning uchun shaytonga tashlamasin deyilyapti kibr qilib ya'ni. Endi qarang, bizni shariatda Alloh ne'matini shunday ikrom qilingan. Uni haqorat haqir qilmasdan olib tozalab chetlarini yana qaytib ye deyapti, shu joyini olib tashlab. Bugun bu kofirlarda Alloh ne'matini qanday isrof qilishini qarang. Bizda ba'zi ahmoq yoshlar ham shu narsada kofirlarga taqlid qilyapti. Masalan, tortni olib kelib yuziga urish isrof qil buni. Ba'zi ahmoq ota-onasiga ham shunday qilyapti ekan. Tug'ilgan kuni tort pishirib yuziga urib keyin boshidan quyish ichimliklarni yoki bir-biriga otib o'ynash. Pomidor, tarvuz otib o'ynaydi masalan. Bunaqa narsalar isroflar, Alloh ne'matiga non ko'rliklar hech hisobsiz qolmaydi dunyoda ham. O'shunday qilayotgan odamlarni bir kun ko'rasiz. O'zlari yoki avlodlari o'shani bir to'g'ramiga zor bo'ladi. Bir to'g'ramiga zor bo'ladi. Shuning uchun ham bu narsadan qaytarilgan bu. Oddiy tushib ketgan ovqatni hattoki islomda ana shuni olib tozalab ye deyilyapti. Ana shu isrof evaziga bugun qayerlardadir isrof qilinayotgan evaziga qayerlardadir odamlar ochidan o'lyapti. Alloh baxilligidan emas bu. Lekin odamlar ana shu noto'g'ri siyosat qilayotganligidan Alloh rizqida. Endi Imom Navoiy aytganlarki, agar ovqat najosatni ichiga tushib ketsa, uni ketqizib bo'lmaydi, iloji yo'q. Yoki ovqatni ichiga najosat tushib ketsa masalan, uni ketqizib bo'lmaydi, qayerdan olib tashlanadi? Suyuq ovqatni ichiga najosat tushib ketdi masalan. Yuqorida sichqon tushib ketdi deganimizdek. Bunaqa paytda iloji yo'q, uni to'kib yuboriladi yoki hayvonga beriladi deganlar. 1803-chi hadis Anas radhiyallohu anhu'dan. Nabiy sallallohu alayhi vasallam agar taom yesalar, uchta barmoqlarini yalardilar. Buni aytdik. Va aytardilarki, izama vaqat luqmatun luqmatu ahadikum falyumit ma falyumit anha al-ada wal yakulha wa la yad'aha lish-shayton. Agar birlaringni luqmasi tushib ketsa, undagi aziyatni ketqizsin va uni yesin va uni shaytonga tashlab qo'ymasin derdilar. Va bizga buyurdilar an-naslita sahfata. Tovoqni silab qo'yishligimizdi. Va aytdilarki, innakum la tadruna fi ayyi ta'amikumul baraka. Sizlar ovqatlaringizda qaysida baraka borligini bilmaysizlar, dedilar. Termiz aytadi, shu hadis hasan, g'arib, sahih hadis. Endi bir ikkita narsa keldi. Birinchisi, uchta barmoq bilan yeyish, keyin o'shani yalash, buni tushuntirdik. Ikkinchisi, ovqat tovoqni yalab qo'yish, silab qo'yish degan maqsad, tozalab ya'ni. Bu ham bizning o'zbeklarda bor, alhamdulillah. Arablarda bu narsa ham yo'qolib ketgan. Shu darajada bir ne'mat ko'pligidan-da endi ular noshukur bo'lib ketgan. Masalan, bir tovoq guruch bilan ustida bitta go'sht yoki tovuqni pishirib olib kelsangiz, go'shtini yeydida, hali guruchni ham pashlab-pashlab 3-4 qism oladida, shunday axlatga olib tashlaydi guruchni. U tovoq tozalash degan narsani qo'ying, guruchni shunday pala partish qilib shunday axlatga olib tashlaydi. Hatto qamoqda mana shu narsani ko'rganmiz, subhanalloh. Arablar bilan endi o'tiribmiz qamoqda. Ovqat pishirib kelindi. Guruch bilan shu ustida narsa go'shi bor. Go'shni yeb-yeb unga biz ovqat yedib yesin deb bersak, go'shni yeb ustidagi guruchni shunday g'ijimlab axlatga olib tashlaydi. Voy, to'xta, to'xta, nima qilyapsan deb qoldik. Bo'ldi, bo'ldim deydi. Bundan ham qizig'i, bir kun shu ovqatni tagini ana shu isrof qilmasin shular deb qarasak, guruchni g'ijimlab otyapti. Keyin isrof qilmasin, olib kel deb uni yeb tagini tozalayotsak, qarab harg'ilar bizga rahmi kelib, bechora miskinlar sizlar. Sizlarni ham juda qiynadida bular deb achinyapti bizga. Kulgimiz keladi unga qarab. Aytmoqchimanki, shu darajada sunnatdan uzoqlashib ketishgan, unutishgan bu bizning o'zbekchilikdagi alhamdulillah urf bo'lib ketgan sunnat. Bu aslida Rasulullohning sunnatlari bu. Siz ovqatni tagini tozalasangiz, to'ymay qoldi. Bechora bu ovqat yemayapti anchadan beri deb o'ylaydi. Bularga odamlar shu mullalari ko'pincha mana shunaqa sunnatlarni o'rgatmagandan. Ana hikmati aytilyaptiki, tovoqni yalashlikdi. Sizlar taomni qaysida baraka borligini bilmaysizlar. Ya'ni odamga qayeri yuqadi uni.
qayeri foydalik. Keyin baraka deganda bir de faqat yuqorida aytganimiz badanga vitamin yuqishi degani emas. Barakani shar'iy ma'noda tushunsak, o'sha ovqatingizni yaxshilikka ishlatishingiz energiyasini ya'ni. Ehtimol ana shu oxirgi tovoqda tagidagi yuqsi, barmog'ingizdagi yuqsi yaxshilikka xizmat qilar. Qolgani qanday kirgan bo'lsa shunday chiqib ketadi. Termiz aytadi bu hadis Hasan G'arib sahih hadis. Keyingisi 1804 hadis. Abul Yamonul Mualla ibn Rashid aytadilar, menga momom Ummu Osim degan ayol aytib berdi. Bu Sinan ibn Salamani churisi bo'lgan ekan. Undan bola tuqqan ekan. Xullas Sinan ibn Salamadan kelyapti, ya'ni o'sha ayol Sinan ibn Salamani churisidan kelyapti, Ummu Osimdan. O'sha ayol aytadi, bizni oldimizga Nubaysha al-Xoyr kirdi. Sahobiy bu, Nubaysha al-Xoyr ismli. Biz bir tovoqda ovqat yeyotgandik. Bizga shunda hadis aytib berdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar. Man akala fi qas'atin thumma lahisaha istaghfarat lahu al-qas'atu. Kim bir tovoqda ovqat yesa-da, so'ngra uni yalab qo'ysa, unga u tovoq istig'for aytar ekan. Bu hadis g'arib hadis deydi Termiziy. Qiziq, hatto mana qarang, o'sha tovoq rahmat aytar ekan sizga, uni yalab qo'ysangiz, uni isqit qilib tashlab ketmaganligingiz, tozalab qo'yganligingiz uchun sizga ham rahmat aytib, sizni haqqingizga istig'for aytar ekan tovoq. Mana bu dalilki tabiat mu'min bilan hamnafas. U bilan hamohang yashaydi. Fosiq kofirlarni yomon ko'radi. Oddiy bir tovoq hatto mu'minni haqqiga istig'for aytyapti. Bu birinchidan uni tozalaganidan, ikkinchidan uni shaytonga qo'ymaganidan. Qoldirib ketsa shaytongada u. Uchinchidan tavozu qilganidan, kibr qilmagan ya'ni. Bizda yoshligimizda hali ham hammani ham yoshligida haligacha shunaqa. Masalan, multfilmlarda idish tavoqlarda ana shunaqa qilib tasvirlanadi-ku, xursand bo'layotgan, yig'layotgan qilib kosalarni, piyolalarni, tavoqlarni. Demak, bu o'sha yosh bolalarga tushuntirish kerakki, bu multfilm emas bu. Ya'ni xayol emas shunchaki. Haqiqat. Ana shuni yalab tozalab qo'ysang, kuladi, xursand bo'ladi, senga istig'for aytadi. Rasvo qilib tashlab ketsang, xafa bo'ladi. Kibr qildi meni tozalashdan deb kerak bo'lsa qarg'aydi. 12-chi bob. Babu maja'a fi karohiyati al-akl min wasati at-ta'am. Ovqatni o'rtasidan yeyish makruhligi. Ya'ni chetdan yemasdan birdan o'rtaga changal solib, aytdik-ku yuqoridagidek, go'shtni olib o'rtadan qolgan joyini para-par chiqib tashlash odobsizlik bu. Birinchidan atrofdagi odamlarning g'ashiga tegadi, ikkinchidan taomning barakasini qochiradi, taom barakasi ustidan tushadi deyilgan. O'rtadan ya'ni. 12-chi bob nima o'qilgan? Salohan o'qidik. Hadisga o'tamiz. 1805-chi hadis. Ibn Abbos radhiyallohu anhumodan ekan, Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Al-barakatu tanzilu wasata at-ta'am, fakulu min hafatayhi wa la ta'kulu min wasatihi." Baraka ovqatning o'rtasidan tushadi. Ovqatning o'rtasiga tushadi, o'rtasiga. Uni atroflaridan yeylar, uni o'rtasidan yemaylar. Bu hadis Hasan sahih hadis. Tushunarlik. Mana o ustidagi barakasini qochirib, ustidagi hamma shirin narsasini olmaydi. Atrofdan yib borish kerak. Hop, endi o'sha ustidan yeyishga odamlarni majbur qilmaslik uchun ham, xususan oshlar yeyilganda boshqada ustidagi go'shtni qo'yib qo'ymay, atrofiga tarqatib yuborish kerakmi? Bizda Samarqandda ko'pincha shunaqa bir urf bor. Oshni go'shtini tarqatmaydi, ustiga qo'yib qo'yadi, shunaqa qilib. Bu odam o'rtadan olishga majbur bo'ladi keyin. O'shaning uchun shunaqa qilmasdan aralashtirib yuborish kerak. Ustiga changal solmaydi shunda hech kim, hamma atrofdan yib keladi. Endi Imom G'azzoliy aytganlar, non ham xuddi shunaqa. Atrof qolbirdan o'rtasini uyib yemaydi uni. Atrofidan sindirib yeyish kerak. 13-chi bob. Bab maja'a fi karohiyati akli thumi wal basal. Sarimsoq va piyoz yeyish karohiyati haqida. Ya'ni hidi uchun bu haromligi yoki bir shubha borligidan emas. 1806 hadis Jabir radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Man akala min hadhihi qala awwal marra thum, thumma qala ath-thum wal basal wal kurrath, fala yaqrabna fi masjidina." Kim mana bundan yesa, bir marta sarimsoq degan ekanlar, keyin sarimsoq va piyoz va
kuk bir yozdan unga qo'shgina ekanlar. Xullas, uchta narsa ya'ni. Sarimsoq, piyoz va kuk piyoz. Bizni masjidimizga yaqinlashmasin bizga. Bizni masjidimizda bizga yaqinlashmasin deganlar. Termiziy aytadi, bu hadis Hasan sahih hadis. Shu bobda Umar, Abu Ayyub, Abu Hurayra, Abu Sa'id, Jabir ibn Samura, Qurrat ibn Iyas, Al-Muzani undan Umarlardan hadis kelgan. Kim mana undan yesa deganda, demak, shu bir rivoyatda sarimsoq o'zi kelgan bo'lsa, boshqa rivoyatda qo'shilyapti, sarimsoq, piyoz va kuk piyoz. Uchalasi ham chunki bitta ma'no bor, uki sassiz. Xomligicha yeganda shunaqa bo'ladi, shuning uchun masjidimizga bizga yaqinlashma. Endi masjidimizda degandan kimdir o'ylashi mumkin, faqat Masjid Navoiyni hurmati uchun bo'lsa kerak-da bu deb. Yo'q. Boshqa bir rivoyatda masajidana yoki fil masajid, masjidlar deb umumiy kelgan. Aynan bizni masjid deyilmagan. Chunki Rasulullohning masjididagi bor ma'no, uki farishtalarni qochirish, mu'minlarga azob berish. Boshqa masjidlarda ham bor. Boshqa masjidlarda ham farishtalar qochiradi, mu'minlarga azob beradi. Sabab shu. Shuning uchun bizga masjidimizda yaqinlashmasin deb ikkita sababiga ishora qilib qo'yaptilar. Birinchisi biz, ikkinchisi masjid. Ham odam azob chekadi, ham masjiddagi malaikalar azob chekadi. Ulamolar shu masjidga boshqa ibodat yig'inlarini ham qiyoslashgan. Masalan, ilm majlislariga ham piyoz yib kelmang. Hamma farishtadan qochirib. Zikr majlisi hisoblanadi ilm majlislari. U yoqda ham farishtalar tushadi. Ana shunda qochirmang farishtalarni azob berib. Xutbalar, har qanday shunaqangi bir ilm majlislari, ibodat majlislari shunga qiyoslanadi degan. 1807-chi hadis. Jabir ibn Samura radhiyallohu anhu aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Ayyub al-Ansoriyni uyiga tushganlar, ya'ni Madinaga birinchi hijrat qilib kelgan paytlari. U kishi va Nabiy sallallohu alayhi vasallam ya'ni Nabiy sallallohu alayhi vasallam bir ovqat yesalar, qolganini u kishiga jo'natar ekanlar. Ya'ni bir ovqat yeganlaridan keyin qolganini Abu Ayyub al-Ansoriyni o'ziga, shu mezbonni o'ziga jo'natganlar. U kishi ovqat olib kelib bersa ham, hattoki bir ozginasini yeb qolganini Abu Ayyub al-Ansoriyni o'ziga jo'natyaptilar. Keyin bir kuni ovqat jo'natibdilar Rasululloh shunaqa qilib Abu Ayyub al-Ansoriyga. Unda Rasululloh o'zlari Nabiy sallallohu alayhi vasallam yemay jo'natganlar. Doim o'zlari yeganlarini yeb keyin qolganini jo'natadilar Abu Ayyub al-Ansoriyga. Endi bundan shunaqa yemay jo'natganlar. Keyin Abu Ayyub al-Ansoriy Nabiy sallallohu alayhi vasallamga kelgandan keyin mana shu narsani zikr qilganlar. Ya'ni nima yemadiz? Menga jo'natdingiz. Shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallam fihi thum unda sarimsoq bor ekan deganlar. U kishi aytdilarki, "Ya Rasululloh, haromun hu, u harommi?" dedilar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam, "La, walakinni akrahuhu min ajli rihihi." Yo'q, lekin men uni hidi sabab yomon ko'raman dedilar. Shu hadis Hasan sahih hadis. Ha, demak, ana harom emas, kimdir yesa yursin. Masjidga chiqmaydigan qilib yoki masjidga chiqsa ham tozalanadigan qilib yib chiqsin. Ammo Nabiy sallallohu alayhi vasallam yemaganlar sababi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Jabro alayhissalom bilan uchrashganlar, vahiy olib kelgan. Faqat namoz vaqtida to'g'rilab kelmaydi, xohlagan payt keladi Allohning buyrug'i bilan. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam umuman yemaganlar. Endi ko'pchilik bugun yeyman, tishimni yuvib chiqaman keyin deydi-da. Tishni yuvganingizda ichingizdagi hid ketmaydi baribir. O'zingizga sezilmagan bilan atrofingizdagi hammaga bilinib turadi. Illo endi bugun yib ortidan boshqa narsalar yib ichib yuborib, yana hidini bostirib yuborib, bir nimalar qilib tozalash imkoni bo'lishi mumkindir, lekin aksar holda baribir keladi. Qiyin bu nafas olganda burnidan pishqirib chiqaveradi, sarimsoqda, chesnok, yo piyozda hidi. Endi mana bu yerda ham bitta foyda bor. Rasululloh Abu Ayyub al-Ansoriyning uyiga mehmon bo'lib tushganlar, Abu Ayyub al-Ansoriy mezbon ovqat kelsa, ovqat pishirsalar yoki birinchi bo'lib Rasulullohga jo'natar ekanlar. Rasululloh yeganlaricha yirkanlarda keyin qolganini mezbonga o'ziga qaytarib jo'natardilar. Mana shundan Imom Navoiy bitta foyda olib aytganlar. Mehmon odam mezbonni hamma narsasini shipshidon qilib ketishligi ayb, uyat. Xususan agar bir mehmonlarning urfi, mezbonlarning urfi nimasi bo'lsa, mehmonga taqdim qilsa, o'zini hatto oilasi, bola-chaqasini ham ovqatini keyin o'zi mehmondan qolganini kutib o'tiradigan bo'lsa urfda. Ana shunaqa paytda mehmon uyalish kerak, hamma narsani shipidon qilib yuvib tashlashga. Rostdan shunaqa bo'ladi-da ba'zi joylarda shunaqa, masalan, mehmonni oldiga hamma narsasini qo'yadi-da, keyin qolganini o'zlari yeydi bolchaqasi bilan. Bolchaqasi ham mehmon ketishini kutib o'tiradi, qolgan qutganini yeymiz deb. Mana shunaqa paytlarda o'sha mehmonga borgan odam uyalish kerak, hamma narsani shipirib ketishga. Ba'zilar yeb, ichib yana turvasiga ham sop ketadi-da qo'yib bersangiz.
Hem imanki yanına gide deydi. Bu ayıp, uyat bu. Ana Nabi sallallahu aleyhi ve sellem adabını karın. Mihman bugün petlere. Oz günlesin deyip koyganı uşun mizbanı uzge kaldırgenler. Ha, indi ama sarımsağda un mu yemediler karın. Kim? O kişi aceplen, Abu Ayyub el-Ansari nimaga yemedi deb so'rasa harom mı dediler? Yok dediler Rasulullah harom emas, hadis uchun yomon ko'rdim. Nima chiqadiki, ovqat yemaganda sababini aytish kerak, toki bu mezbonning ko'ngliga tegmasin. Endi shuningdek yana inson yegisi kelmagan narsani yemasligi joiz ekan. Bu hiç qanday odobsizlik emas. Mehmon odamni bu mezbon ham tushunish kerak. Masalan, ba'zan sog'lig'i ko'tarmaydi. Ba'zan tabiati tortmaydi bir ovqat pishirib keladi, yegisi kelmaydi ya'ni. Shunaqa paytda yemaganingizga endi u sizni yomon ko'rishi, men pishirsam yemabdi deb hech bir haqqi yo'q. Yegisi kelmagan odam yemaydi, o'zini majburlamaydi-ku. 14-bob. Babu maja'a fi ruxsati fi akli thumi matbuhan. Sarimsoqni pishirib yeyishga ruxsat berilganligi. Chunki hid ketadi. 1808-hadis Ali radhiyallohu anhu'dan nuhya an akli thumi illa matbuhan. Sarimsoq yeyishdan qaytarilgan, illa pishirib yeyishga ruxsat berilgan dedilar. Mana tushunarli. Har qanday hidi bor narsada shunaqa pishirib yeyishga ruxsat berilgan. 1809-hadis Ali radhiyallohu anhu'dan la yasluhu akli thum illa matbuhan. Sarımsoqni yeyish yaramaydi, faqat pishirib yeyilish kerak dedilar. Endi bu yerda yeyish yaramaydi degan ma'nosi o'sha masjidga chiqqanda, shunaqangi bir ibodat o'rinlarida-da, umuman degani emas. Xo'p, Termiziy aytadilar, bu hadis isnodi unchalik quvvatli emas. Ali roziyallohu anhu o'zining so'zlaridan bo'lib kelgan, Rasululloh so'zidan emas ya'ni. Va Sharik ibn Hanbal rivoyatida Nabiy sallallohu alayhi vasallam so'zidan deb ham kelgan ekan. Lekin sahih emas dedik bu. Chunki umuman yebilmaydi degandek bo'lib qolyapti hozir bir rivoyatdan. Aslida nima yebilmaydi emas, Rasululloh zamonida ham yeyishdi-ku uni. 1810-hadis. Umm Ayyub xabar qiladilar, Nabiy sallallohu alayhi vasallam ularnikiga tushganlar, ya'ni shu Abu Ayyub bilan so'ray, Umm Ayyub er xotin bular. Keyin fatakallafu lahu ta'aman fihi min ba'di hadhihi al-buquli. Ular Nabiy sallallohu alayhi vasallamga bir taomni mashaqqat bilan yig'ib kelishdi. Takalluf bilan, ya'ni u zo'rga topib kelishdi deganda, o'zi yo'q edi o'sha ham, lekin o'shani ichida ham mana shu ba'zi polis ekinlari bor edi deyapti, ya'ni sarimsoq, piyoz. Shunda Nabiy sollallohu alayhi vasallam uni yeyishni yoqtirmadilar. Faqol aytganlarki, ashoblariga kuluhu, sizlar yuvuringlar dedilar. Fa inni lastuka ahadikum inni akhafu an uziya sahibi. Men sizlarning biringlar kabi emasman, men sohibimga azob berib qo'yishdan qo'rqaman dedilar. Sohibimdan maqsad Jabroil. Farishtalar azob chekadi yomon hiddan. Mana bu rivoyat ochiq dalil, sahobalarga yeyishga ruxsat beryaptilar. Chunki o'zi borishi, shundan zo'rga topib kelishgan o'zi. Osh o'tirishmaydi-ku endi bu makruh deb. Termiziy aytadi, bu hadis hasan sahih g'arib hadis. U Mayyub Abu Ayyubning ayoli deyaptilar. Radiyallohu anhu. 1811-hadis Abu Xolda Abul Aliyadan aytadilar, "Athum min tayyibat rizq." Sarimsoq rizqning pokizalaridan. Ya'ni hech ham buni halolligida shubha qilmaslik kerak demoqchilar-da, ammo farishtaga azob bera olmagan, azob berish uchun jamoat yig'in joylarida yilmaydi ya'ni. 15-bob. Bab maja fi tahmiril ina va itfa'i siroj va nar indal manam. Idishlarni og'zini yopish, chiroqlarni o'chirish va uxlaganda olovni o'chirish. 1812-hadis Jabir radhiyallohu anhu aytadilar, Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Aghliqul bab va awki'us siqa va akfi'ul ina aw khammirul ina va adfi'ul misbah fa inna shaytana la yaftahu ghalaqan va la yahillu wika'an va la yakshifu aniyatan va innal fawisiqata tudrimu 'alan nasi baytahum." Ishingizni berkitinglar. Idishning og'zini boylanglar. Va idishlarni to'ntaringlar. Yoki og'zini yopinglar. Chiroqni o'chiringlar. Chunki shayton berkitilgan narsani ocha olmaydi. Tugilgan narsani yecha olmaydi. U idishni og'zini ocha olmaydi. Va albatta fosiqcha odamlarga uylariga o't qo'yib yuboradi. Termiziy aytdilar, shu bobda Umar Abu Hurayra ibn Abbosdan hadis kelgan, bu hadis hasan sahih hadis. Bir qancha ulardan Jabirdan rivoyat qilingan. Ya'ni birinchisi eshikni yopinglar deyapti. Uxlaganda eshikni yopib yoting. Birinchidan bu hissiy zararlardan himoyalanishingiz uchun o'g'ri bor, hayvon bor, yirtqichlar boshqa kirib keladi. Shuning uchun ichini yoping. Ikkinchidan mana bizga ko'rinmaydigan dushman shayton ham. Bismillah deb ichini yopsangiz kirmaydi uyga.
Kimdir demişim ki hani ben şimdi bitti işiden kiram şeytan var. Şöyle demişim ki kilo uğradı ki bir gazete giderse bu sefer işiden vurmalı bir kilo uğradı o. Dese işik bismillah tabi yapılgenden kiyin siz Allah bilen panahlengenizden kiyin başka cöyden batarya kala kira olmayı o. İkincisi av ki o sika değil yaptı. Sika yumuşak etişler. Tiriden tikilgen avalgi zamanda. Hamyonlar bugün sudan, su salın dediğin, tiriden tikilgen etişler bugün. Hozirgi zamonda masalan selofanlar og'zini bo'ylash kerak bo'ladi. Dasturxonlar bo'lsa yopish kerak og'zini. Ana shu vika ip bilan bunday bog'lab qo'yiladigan narsalarda vika deyiladi. Va buni ham sababi birinchidan hissiy zararlar. Kalamush bor, hasharat bor, kaltakesak bor kelib yalab ketadi, bavul qilib ketadi, bundan odamga pislik keladi deyiladi. Shunaqa zararlar keladi. Sichqon kalamushlar kelib tishlab ketadi, kasallik keladi bundan. Ana shuning uchun og'zini yop deyilyapti salafanlarda. Og'zini yopish kerak. Ichida ovqatlar bo'lsa-da, ya'ni. Yoki akfi ul ina deyilyapti ingliz. Idishni to'ntaringlar. Endi bu bo'sh idish bo'lsa. Og'zini ochib osmonga qaratib qo'ymang uni. Ana shu ichiga har bir tushadi. Vabo keladi deyilgan. Yilda bir sana bor, uni o'tamiz aldir ro'yobga keladi. Unda vabo tushadi kechqurun. O'shanda og'zi ochiq idishlar ichiga tushadi u. Edish chunki bunday kosasimon narsalar hammasi ichiga bunday to'planadida viruslar yig'iladi. Ana shuning uchun uni idishda to'ntarib qo'y deyilyapti. Og'zini osmonga qaratib qo'yma. Va yoki yop og'zini deyilyapti. Avhomirlina. To'ntarib qo'ymasang og'zini yop. Xususan ovqatlar bo'lsa og'zini ochiq qoldirib ketilmaydi. Va chiroqlarni o'chir deyilyapti. Xususan avvalgi zamonda chiroqlar olov bilan yongan. Yonib ketadi uylar, shamol yiqitib yuborishi mumkin. Mana yoki foysi qo deyilyapti. Hadis tozi keladi bu. Sichqon foysi qo maqsad. Kelib yoqiveradi hamma joyda, tin to'ntar buni. Keyin aytib shayton mana berkitilgan eshikni ocholmaydi. Bu yerda hozir kelmayapti. Bismillah deb berkitilgan degan joy bor aslida. O'sha joyni ham qo'shish kerak. Shunchaki berkitilgan emas, bismillah deb berkitilgan eshikni ocholmaydi. Boshqa ikkita ochiladimi? Demak, ochadi. Bismillah demaganda yoki bekitilmaganda kirib keladi. Bu rivoyatda zohirdan umuman degandek bo'lyapti-da, bismillah deydimi, bismillah demaydim, bekitilgani ocholmaydi deyapti. Ammo boshqa rivoyatlarda aytdik mana, sharhida kelgan ham Allohning ismini zikr qilib bekitilganda deyilgan. Yana mana Jami Sog'irida keladi kitobda Abu Umamadan. Lam yu'zan lahum bit-tasawwuri alaykum. İmam Ahmad demişken. Jin şeytanlarga sizlarga devordan oshib tushishga izin berilmagan, ya'ni qudrat berilmagan degan. Eshikni modam bismillah deb yopsangiz, devordan va yotqizgandan oshib tushishga sizga qudrat yetmaydi uni. Keyin wala yahillu wika an deyapti. Og'z bo'ylangan narsa ocholmaydi. Ha, o'sha yuqorida aytdik mana salafanlar idishlar shunaqa og'z bo'ylangan bo'lsa. Wala yakshifu aniyatan idishlarni ham ocholmaydi. Qopqog'i yopilgan bo'lsa. Foysiqa bo'lsa, odamlarga uylarga o't qo'yib yuboradi. Foysiqa aytdik sichqon. Uni bunaqangi foysiqa fosiqcha deb nomlanganligining sababi ikkita ma'no bor. Birinchisi lug'aviy. Lug'atda chunki fisq degani bir narsa bir joydan chiqishi degani. Sichqonni foysiqa deb nomlanadi chunki kichkinagina bo'lib doim bitta yerdan chiqib o'tiradi. Shuning uchun foysiqa deyiladi. Ikkinchisi foysiqa deyilganda buni buzg'unchi fosiqcha, ya'ni hamma joyni yoqib, to'ntarib, sindirib sakrab, mana shunaqa buzg'unchilik qilib yurgan uchun foysiqa deb nomlanadi deyilgan. Bu bo'lganda maqsad shayton shunaqa fosiqlar, fosiqcha sichqon yo'q bo'lmasligi uchun idishda bog'larda chiroqlarni o'chirish kerak va shaytonlar yemasligi, o'ynamasligi, kasalliklar kelmasligi uchun idishda bog'larni yopish kerak. Bunda ko'pincha ayollarning roli bor. Erkak odam endi oshxonaga kirib timsiklanib yurishligi birinchidan vaqti ham bo'lmaydi, himmati ham bo'lmaydi. Ikkinchidan ayol kishining o'ziga yoqmaydi bu. Eri kirib oshxonada timsiklanib yuraversa, hammasiga qarab. Shuning uchun o'zidan bilib ayol kishi shu narsaga e'tibor qilish kerak. Bu injiqlik yoki bir tozakorlik anaqa narsa emas, sunnat. Ko'pchilik haligi sodda yashash bilan mana shuni aralashtirib yuboradi. Sodda yashash kerak, juda ham haligi timsoqlik qilavermaslik kerak deymiz-ku erkak kishini. O'shani o'ylaydiki ko'plar masalan bu narsalarga beparvo bo'lish kerak deb. Yo'q, bu sunnat bu. Idishda bog'larda og'zini yopib yurish, to'ntarib yurish, narsalar chiroqlarni o'chirib yurish. Hozirgi zamonda ham kerak bo'lsa mana. Chunki gaz chiqib qancha portlashlar sodir bo'lyapti.
Nimadan portlagan desangiz, gaz chiqqan, chiroq yongan, portlab ketgan. Shuning uchun o'chish kerak, chiroqlarni ham keraksiz, isrof bo'ladi yana. Bu narsaga, masalan, erkak kishi qattiq tursa, bu valiga injiq erkak deyilmaydi demoqchiman. Sunnat bu. Hop, keyingisi 1813-chi hadis. Solim otasi, ya'ni Ibn Umardan rivoyat qiladilar radhiyallohu anhu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "La tatrukun nara fi buyutikum hina tanamun." Uxlayotgan paytingizda uyingizda olovni tark qilmanglar, ya'ni qoldirib qo'ymanglar olovni. O'chiringlar degani. Bu sababini aytdik, yonib ketadi. Shu hadis hasan sahih hadis. 16-chi bob. Bab ma ja'a fi karohiyatil qiron bayna tamratayn. Ikki xurmani qo'shib yeyish karohiyati. Ya'ni masalan bir joyda o'tiribmiz. Xurma bir misol bu yerda. Nima bo'lganda ham bir davrada o'tiribmiz. Hamma bitta-bittadan odob bilan yeyotganda ochko'zlik qilib ikkitadan olmaysiz. Arablarda ota xurma yeyilgan, shuning uchun xurmani misol qilinadi. Boshqa hamma narsa shunga misol bo'ladi. Odamlar bilan o'tirilganda ochko'zlik qilib ikkitadan olinmaydi. Ba'zi odamlarni ko'rasizda, masalan bir pista chaqib o'tirsangiz, siz bittani olib chaqib qo'yaman deganingizcha, u bittani tilini tagida chaqib oladi-da, bittasini qo'l bilan chaqib o'tirgan bo'ladi. Keyin siz bittani yeganingizcha ikkita yeydi u. Ham og'iz ishlaydi, ham qo'l ishlab turadi. Ana shu ochko'zlik bu, odobsizlik bu. Boshqa narsalarda ham shunaqa. Odamlar bitta olguncha ikkita olib ochko'zlik qilmaslik kerak. Buni ham ko'pincha bolalarga o'rgatish kerak, ana shunaqa. Bu sunnat bu narsa. Keyin odamlar oldi shamanda bo'lmaydi odam shunda. 1814-chi hadis Ibn Umar radhiyallohu anhudan. Naha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam an yuqrana bayna tamrataini hatta yasta'ina sohibahu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ikkita xurmani qo'shib yeyishdan qaytardilar toki sohibidan izn so'ramaguncha. Sohibidan maqsad o'tirgan yoningizdagi sherigingiz, ya'ni. O'shandan sherik maylimi ikkitadan yegim kelyapti, qonim to'ymayapti deb ruxsat so'rang. Ha, mayli, yuring desa keyin yeng. Keyin yana bir narsa bor bu yerda. Odatda o'sha so'raganda ham qarashingiz kerak. Siz yaqiningizmi u? Sherigingiz sizga masalan u hech xijolat bo'lmay ochiqni ayta oladi. Ana shunaqa bo'lsa so'ring. Ammo ba'zan bir marta o'tirib qolgan odamiz hayotingizda birinchi marta to'ylarda bo'ladi shunaqa masalan. So'rasangiz tabiiyki yo'q demaydi u odam, yevring deydi, lekin ichida keyin qiziq odam ekan deb qo'yadi. Kerak bo'lsa bor birovga gapiradi ham, g'ibat ham qiladi keyin sizda. Qiziq ekan men odam, so'rayapti ham deydi. Ana shunaqangi notanish odamlar oldi so'ramang ham buni. So'rashda bu sohibiz bo'lsa haqiqiy. Ya'ni masalan o'zingiz bilgan yaqin tanishsa sizdan hech xijolat bo'lmaydi. O'zingiz kelayotgan bo'lsa boray qol yema deydi. Yigiz kelmayotgan bo'lsa hayvur deydi. Ana shunaqa paytda so'rashingiz bu joiz bo'ladi. Shuning uchun ham sohibi deyilyapti-da mana bu. Sohib deb bir odam bilan ko'p yurganda aytiladi insonga. Shu bobda Sa'd Mavla Abu Bakrdan ham hadis kelgan. Shu hadis hasan sahih hadis. Endi shunga o'xshash mana qoshiqlar bilan ovqat yeyotganda ham bitta odam bitta qoshiq olaman deguncha ikkita olib o'tirishingiz. Yoki bitta odam bitta go'sht olyapti tepadan masalan. Siz ikkitani olib turishingiz. Hammasi bu narsalar ochko'zlik, yarashmaydi. 17-chi bob. Babu ma ja'a fi istihbabil at-tamr. Tamrning mustahabligi haqida, ya'ni xurma, arab xurmasi. Ana shu narsa mustahabligi, mustahab degani yeyishlik targ'ib qilingan meva. Bugun buni tabobat isbotlayapti. Qancha foydali narsa bor ekan. Hul meva, quruq meva, shirinlik, ovqat, yog'. Inson nimaga muhtoj bo'lsa, hamma narsa bor ekan uning ichida. Shuning uchun ham buni targ'ib qilingan, tamrni mustahab deyilgan. Mana arablar shuning uchun qadimdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonlarida undan avval hamdan keyin ham shuni yeb yashagan. Faqat tamr, tamr, tamr keladi. Go'sht ham har doim bo'lmagan, sahro yur. Boshqa meva chiva degan narsa bo'lmagan ko'plari. Hammasi shu tamir qondirgan. 1815-chi hadis Oysha radhiyallohu anha Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Baytun la tamra fi ji'un ahlihi." Tamir yo'q uy uning ahli ochdir. Shu bobda Salma Imrot Abu Rafidan ham hadis kelgan. Bu hadis hasan g'arib hadis deydi. Ya'ni bir xonadonda tamir bo'lmasa och qoladi xonadon. Endi bu aytilganki, o'sha arab diyorlarida-da o'z yemishi shu bo'lgan-ku. Boshqa joyda
tamirda unni bosadigan boshqa ozuqalar bilan och qolmaydi odam. Masalan, biz tomonlarda tamir yo'q. Asl o'smaydi, ya'ni. Uni unniga boshqa narsalar bor. Mayiz yeydi, masalan, odamlar bizda. Qoq yeydi, o'rik qoqi. Non yeydi yoki. Biz tomonlarda shunday, ammo arab diyorlarida boshqa mevalar topilavermaydigan holat, boshqa narsa topilavermaydi. Tamir yo'q bo'lsa odam och qoladi, to'ymaydi boshqa narsaga. Ichingizga bir narsa tushgandek bo'lmaysiz, ya'ni. Endi hozir mayli har xil narsa ko'payib ketdi, ammo qadimda xususan shunaqa bo'lganda. Maqsad bu odamni to'q tutadi va o'sha boshqa narsalarni o'rnini bosadi degan. Shuning uchun ham Ibn al-Arabiy rahimahulloh aytganlar, boshqa yurtlarda o'sha yurtlarda o'zining asosiy ozuqasi shu ma'noda bo'ladi deydilar. Garchi ta'mirdagi endi fazilatli bo'lmasa-da, lekin asosiy o'sha ozuqasini uyiga inson zaxira qilib qo'yish kerak. Hadisda yana bitta foyda deydilar. Inson uyiga shunaqangi narsalarni zaxira qilib qo'yishi joiz ekan. Bu hech qanday ochko'zlik yoki tavakkulga zid emas. Och qolmasin bayt deb, ahli bayt deb, masalan bir qop ta'mir olib qo'yish. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ham aytdik, bir yillik ahli oilalarning ozuqasini olib qo'yardilar deyilgan. Keyin o'zi xurmani aytdik-ku. Insonni ammasi deyilgan. Palma daraxtini. Ammaylar deganlar Rasululloh. Nimaga desa, odam alayhissalom yaratilganda qolgan tuproqdan yuqusidan yaratilgan tamir. Shu palma daraxti ya'ni. Shuning uchun ammamiz deyiladi. Nimaga amakimiz emas desangiz, nahla ayolda, arablarda ayol vaznida ishlatiladi. Shuning uchun amma deyilgan, amaki emas ya'ni. Endi odam odam alayhissalomni qolgan loydan yaratilgan bo'lsa bu ushbu degani odam alayhissalomga kerakli bo'lgan hamma minerallar o'shanda bo'lgan deganida. O'sha tuproqdan ya'ni. Hatto shuning uchun fuqaholar bu fiqh kitoblarida o'qiganmiz. Erkak kishini maniyiga ta'rif berganda mani bilan mazidi ajratish uchun fuqaholar ta'rif beradi-da endi. Mazi hidi yo'q bo'ladi deyishadi. Shuncha kishilmishiq suyuqlik, suyuqlik bo'ladi. Mani bo'lsa hidi bo'ladi uni deb ta'rif beradi fuqaholar erkak kishining manisini. Va aytmoqchi bo'lganim, erkakning manisini hidi xurmaning gulining hidiga o'xshaydi deyishadi. Bu haqiqatdan yuqoridagi ma'noni tasdiqi yana u gullaganda chiqaradigan changi urug'ligi, erkak kishi urug'ligiga o'xshaydi. Hidi ya'ni. Bu ham o'sha bizni ammamizligiga bitta misol uni ya'ni. O'zimizdan u 18-bob bab maja fil hamdi ala taom idza furiga min ovqatdan bo'shaganda hamd aytish. Ya'ni ovqat yeb bo'lgach, ichimlik ichgach alhamdulillah deyish kerak. 1816 hadis Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Innalloha la yardo anil abdi an ya'kula al-aklata aw yashraba ash-sharbata fayahmaduhu 'alayha." Alloh bandadan rozi bo'lar ekan. Banda bir ovqat yegulikni yesa-da yoki ichimlikni ichsa-da unga keyin Allohga hamd aytsa. Shu bobda Uqbat ibn Omir, Abu Sa'id, Oyisha, Abu Ayyub, Abu Hurayradan hadisga hadis hasan hadis edi. Ya'ni Rabbimiz shunday rahimliki, qarang. Bitta ovqat yeb, bir qultum ichimlik ichib uni rozi qilishimiz mumkin. Ana shu Rabbimiz g'azabini qo'zg'atsangiz endi, o'lgan ekansiz deyiladi-da. Jahannamga loyiq ekansiz deyiladi navzubillah. Robbimiz shunday rahimlikki, shunday rozi qilish osonki uni bir ovqatni yeb, alhamdulillah ey Robbim, menga sen berding ana shuni desek, yoki bitta ichimlikni ichib, ey Robbim, sen ichirding menga mana shuni desek, rozi bo'lar ekanmiz. Xo'p, endi hamd aytish sig'asi qanaqa desa, hadisda bu umumiy kelyapti. Alhamdulillah desangiz ham shu o'taveradi asl. Ammo endi to'liqroq sig'asi Buxoriy rivoyatda kelgan. Alhamdulillah hamdan katiran tayyiban barakan fi غير مكفي ولا مودع ولا مستغن عنه ربنا الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كوب حمدلار بوسن ربمزجا مبارك باكزا حمدلار بوسن غير مكفي تجميدجان يعني كفاية قميدجان يعني ربمزجا تشيكسز ديجانا دابو و ولا مودع ديجانا يمشي معه يعني تجميدجان نخايا سجيت الميدجان ولا مستغن عنه بحاجة بالميدجان darajada hamdlar bo'lsin Robbimizga deb duo qilish. 19-bob babu maja fil akli ma'al majzum mohov bilan ovqat yeyish. Mohov pisdan battar yiringlab oqib turadigan kasallik.
teri kasalligi, ya'ni yuqumli bo'ladi u. Yuqish deganda endi Allohning ismi bilan albatta. Ana shu bilan ovqat yeyish. 1817 hadis. Jabr ibn Abdillah aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mohovni qo'lidan tutdilarda uni tovoqqa kirgizdilar o'zlari bilan. Qo'lini ya'ni uni. So'ngra aytdilar, "Kul bismillah thiqatan billah va tavakkulan alayh." Bismillah deb yur. Allohga ishonamiz, unga tavakkal qilamiz deganlar. Ushbu hadis g'arib hadis deydi Tirmiziy. Va yana boshqa rivoyatda keladi, Ibn Umardan u kishi shunaqa qilgan ekan deb keladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Ibn Umar deb kelyapti bu rivoyatda. Mohovni qo'lini olib shunday qilgan ekan deydi. Lekin Tirmiziy aytayapti, yuqoridagi Shu'ban rivoyati meni nazmim sahihroq, sobitroq deyapti. Men Rasulullohdan kelgani. Shu Ibn Umardan kelganidan ko'ra. Yo'q, aksi. Shu'ban rivoyati deganda shu Ibn Umardan kelgani sahihroq deyapti, Rasulullohdan kelgandan ko'ra. Chunki Shu'ba shu Ibn Umarni fe'lidan deb rivoyat qilgan ekan, Rasulullohning fe'lidan emas, ya'ni. Endi o'zi bilamiz, Ibn Umar o'zi bir narsani Rasulullohdan ko'rmasa qilmaydi odatda. Shu qiliqlari bor-ku kishini, shu fe'llari ya'ni. Hamma narsada Rasulullohga ergashganlar, hatto bir daraxt tagidan engishib o'tgan bo'lsalar ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu daraxt tagidan engishib o'tganlar. Buni ham o'sha ko'rganlarki qilganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Katta ehtimol bilan shuning uchun Rasulullohdan bu narsa bor. Garchi zaif bo'lsa-da shu rivoyat kelyapti mana. Xo'p, kimdir aytishi mumkin, haligi hadischi firro minal majzum kama tafirru minal asad deyilgan. Mohovdan sherdan qochgandek qoch deyilgan. Bu yoki bir mahov bay'at bermoqchi bo'lganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qo'lini cho'zgan, Rasululloh ketaver, oldik bay'at sendan deganlar, ushlamaganlar qo'lini. Qanday jamlaymiz deganda ulamolar aytganki, Rasulullohni mana bu aytgan so'zlari Allohga ishonch va tavakkullaridan. Shuning uchun aytayaptilarki, Allohga ishonamiz, tavakkal qilamiz. Nimani Robbimiz taqdir qilsa shunga rozimiz deganlar. Tavakkullari kuchliligidan. Bu yuqori daraja. Ammo ana mahovga ketaver, sendan bay'at oldik degan rivoyat yoki mahovdan qochishdan qochgandek degan rivoyat bo'lsa, u tavakkuli zaif odamlarga aytilgan. Xususan, ertaga mahov bo'lib qolsang, sendan bo'ldi, sen keldingda menikiga, seni qo'lingni ushladim men, sen bilan ovqat yeganimdan bo'ldi deb o'shani yomon ko'rib yurasan. Chidamaysanmi? Bu ishni qilma. Mahov bilan ovqat ham yema, qo'lini ham ushlama. Qoch undan. Chidaganga chiqargan bu ishni, tavakkuli kuchlik. Allohga ishonch kuchlik odamga yubor degan. Shunday qo'lini tiqqanlar kerak bo'lsa, uni qo'lini olib ovqatga, tovoqqa yubor deganlar. Demak, bu odamiga qarab, shu kasallikka qay darajada odam chidaydi, chidamaydi, tavakkuli qanday, zaifmi, kuchlimi, shunga qarab bir rivoyatlar jamlanadi. Endi bu aytdik, bu rivoyatni sahih desak shunday jamlaymiz. O'zi rivoyat zaif. Zaif deganiga ko'ra uni nariga sahih rivoyatlarga teskari ham kela olmaydi o'zi. Sahih deganda ham aytdik jamlanadi. Shuda to'xtaymiz. Keyingi bob mu'min bir oshqozonga, kofir esa 7 oshqozonga ovqat yeyish haqida ekan. Inshaalloh keyingi darsda shundan davom ettiramiz. Alloh a'lam.